Assalomu alaykum. Mana ularni kesish, ko'mish haqida dehqon bobolarimizdan aniqlarni yozib qo'yib boraman bularni hammasini. Keyin yana erta bahorda bodringlarni, pomidorlarni qanday ekilishi hammasini qo'yib boraman, nasib qilsa mana hosillarimiz yaxshi. Bularni kesishiga ham e'tibor berish kerak, kesishlarni ham qo'yib boraman. Nasib qilsa husanlarimizni sotib oldik. Ketdi bozorlarga chiqib, endi toyiblarga navbat. Toyiblarni qanday saqlash, stalbak olganda qanday foydani qilishingiz. Bir bo'lgan voqea esimga tushib qoldi. O'zbekistonlik o'zbeklarimiz ham biri 1 gektardan 30 tonna olma olarkan, chekka davlatni odami bir kishi bo'lsa, ayolmi dedimi, qiz bola dedi, u 100 tonna 1 gektardan hosil olarkan. Keyin buni sababi nimaga deb bilganmi, shu o'zimizni odamlardan ko'ra 2% ziyod narsani bilgani sababli hosilni ko'proq olarkan, 100 tonna olarkan, bu O'zbekistonni 30 tonna olma olarkan. Shu 99% 92% 98% bilganini 100% 2% shuncha foyda beradi. O'zimdan ham qiyos qilsam, stalbaga olganimizga 10 yil bo'ldi. Yonimizdagilar stalbaga olgan yo'q edi. Hozir ham olgan yo'q, bir ikkita olgandir. Lekin oldingi yili bilsangiz toyib ko'p bo'lib ketdi. 2000, 1500, 1000 so'mdan ham topshirib keldi. Men topshirmasdan uyga saqladim. Keyin bozorga 15 minggacha sotib keldik. 10 ming, 15 ming, 8 mingdan topshirib keldi uydagilar. Endi bizlarni qilgan ishimiz 2%imiz stalbaga olganimiz va saqlab sotganimiz bo'lishi kerak. Shu deb nimaniki bilsak shuncha yaxshi, o'quvchi pozitsiyasida qoling deyapti. Ammo vaqt o'rganishimiz kerak. Men ko'rib boraman. Hadamay nasib qilsa bu yilda, bu yillarga payvand qilishimiz kerak. Mana bu tekta vinnilar bor, hosili kam. Vinnilarimizni payvand qilamiz. Ulardan ko'rsatib boraman. Kim qiziqsa buni bo'lib qo'ysangiz, ko'rsatib kesishlardi, ko'mishlardi. Mana mana shu ko'milmagan toklarni sovurib ketdi. Qanday kesamiz, dehqon bobolarimiz chegan o'zimizdan qanday ko'mamiz, inoz toyiblar qanday saqlaymiz, qanday rang beryapti, hammasini qo'yib boraman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.